بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عز براد الله إن شاء الله بيوني درس مزدى الله سبحانه وتعالى كتاب دان آياتنا درس قلب أرغانا من شو آياتنا معنى لرغا ومن شو آياتنا نديان قسخة

alloh subhanahu va taolo o'zini yo'liga infoq qilishlikka chaqiryapti va mana shu infoq qilishlikda kishi baxillik qilishlik bilan o'zini halokatga otmasligini alloh subhanahu va taolo buyuryapti ya'ni yoki kishi alloh taoloni yo'liga infoq qilishlikdan baxillik qilar ekan bu odam o'zini halokatga otayotgan odam hisoblanadi yaxshilik qilinglar albatta alloh taolo yaxshilik qilguchilarni sevadi deyapti alloh taolo mana bu oyat kalimada kelgan fisabirillah kalimasiga qisqacha to'xtalib o'tsak ya'ni alloh taoloning yo'liga infoq qilinglar deyapti alloh taolo qur'oni karimda fisabirillah kalimasi keladigan bo'lsa shuni bilaylikki birodarlar fisabirillahdan murod jihod nazarda tutiladi faqatgina ba'zi bir oyatlardagina boshqa ibodatlar nazarda tutilingan lekin aksar oyatlarda ollohning yo'liga chiqinglar yoki yani alloh taoloni yo'liga infoq qilinglar olloh o'zini yo'lida jang qiladiganlarni sevadi degan mazmundagi oyatlar tilovat qilinadigan bo'lsa va mana bu oyatlar o'qiladigan bo'lsa mana bu oyatdan nazarda tutilingan narsa jihod nazarda tutiladi alloh subhana va taolo jihodga shu qadar katta bir manzilat va daraja berdiki hatto mana shu jihod ibodatini o'zining yo'li deb turib atadi ya'ni olloh o'zining ismiga izofa qilib bog'lab turib keltirdi yani mana bu narsa jihod ibodatiga juda ham katta bir shariatda ahamiyat va qadr berilnganligiga ishora qiladi alloh subhanahu va taolo mana bu oyati kalimada jihotga infoq qilishlikka chaqiryapti ya'ni alloh taoloni yo'liga degani ya'ni alloh taoloni yo'lida jihod qilayotgan mujohidlarga va mana shu jihodni quvvatlashlikka infoq qilinglar ehson qilinglar pulinglarni sarflanglar deyapti alloh taolo nimaga chunki agar ummat jihodni tark qiladigan bo'lsa yoki jihodga beparvo bo'ladigan bo'lsa mana bu narsa alloh subhanahu va taoloni yo'lini tark qilishlik degani hisoblanadi shuning uchun ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki agar jihodni tarik qiladigan bo'lsanglar sizlarni boshinglarga alloh taolo xonlikni musallat qilib qo'yadi ya'ni kofirlarni boshliq hukmron qilib qo'yadi va mana shu xonlik sizlardan to diniyglarga qaytmaguninglargacha ko'tarilnmaydi deydi nabiy sallallohu alayhi vasallam mana bu hadislarda diniylarga qaytmaguninglarcha degani butun hadis sharhlagan ulamolar diniylarga qaytmaguninglarcha degani ya'ni jihodiylarga qaytmaguninglarcha deb sharhlaganlar ya'ni go'yoki jihodni tark qilishlik bu yoki dinni tark qilishlik degan narsaga hadis sharif nima qilyapti ishora qilyapti demak birodarlar alloh va taolo jihodga shunday bir qadr qiymat berdiki nimaga chunki agar ummat jihod bilan mashg'ul bo'lib turmaydigan bo'lsa islom ummatini tashqarisidagi bo'lgan tashqi dushmanlar bilan kofirlar zolimlar bilan mashg'ul bo'lib turmaydigan bo'lsa albatta ichki nizolar kelib chiqishligiga sabab bo'ladi agar tashqi dushmanlar bilan mashg'ul bo'lib turmaydigan bo'lsa unda o'zini ichida bir biri bilan nima bo'lib qoladi mashg'ul bo'lib qoladi juziyot bo'lgan ikkinchi darajali bo'lgan narsalar va ikkinchi darajali bo'lgan masalalar bilan talashib tortishib bir biri bilan dushman bo'ladi hattoki masalan tepadagi mahalla pastdagi mahalla bilan dushman bo'ladi bitta qavm boshqa bir qavm bilan dushman bo'ladi holbuki ikkalasi ham musulmon bo'la turib bir biriga dushmanlik qiladi buni sababi nima deyilsa buni sababi islom ummatidan dushmanlarni g'ami chiqib ketganligi ya'ni tashqi dushmanlarni kofirlarniga qarshi kurashlik g'ami chiqib ketganligidan boshqa g'am kirib qoladi ya'ni ichki nizolarni g'ami kirib qoladiki ichki husumatlar bilan islom ummati mashg'ul bo'lib qoladi nabiy sallallohu alayhi vasallam garchi musulmon odam o'zini fikri hayoli bilan bo'lsa ham g'ami bilan bo'lsa ham kofirlar bilan islom dushmanlari bilan qalbini mashg'ul qilib turishlikni naisalam buyurdilar va hatto mana bu narsa bilan mashg'ul bo'lib turishlik kishini nifoqdan olib chiqib ketadigan xislatlardan biri nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki kim g'azot qilmasa va g'azot qilishlikni qalbiga tugib qo'ymaydigan bo'lsa va vafot qiladigan bo'lsa munofiqlarni bo'limlaridan bir bo'limda vafot qilgan bo'ladi deydi vasallam ya'ni hech bo'lmasa musulmondan qalbi bilan o'zini fikri bilan islom dushmanlari bilan mashg'ul bo'lib turishlik kerak o'zini bir musulmon birodarlari bilan emas balki kofirlar bilan qalbini mashg'ul qilib turishlik kerak alloh subhanahu va taolo karimada aytyaptiki vaa tulqu bayik o'zinglarni halokatga otmanglar deyapti ya'ni jihodni tark qilishlik va jihodga infoq qilishlikni tark qilishlik bilan jihod ibodatini zaiflashtirishligga sabab bo'lishlik mana bu narsa islom ummatini oxir oqibat halokatga olib borishligi <laughs> alloh taolo ishora <laughs> qilyapti mana bu halokat nima mana bu halokat hozirda hadisda aytilngandek kofirlarni musulmonlarni ustidan musallat bo'lib qolishligi hukmron bo'lib qolishligi mana bu islom ummatini halokati hisoblanadi bundan boshqa oyatlar ham agar <laughs> islom ummati jihodni tark qiladigan bo'lsa islom ummatiga alamli azob kelishligiga ishora qiladigan oyatlar qur'oni karimda keltirilngan

alamli azobga sabab bo'lishligiga ishora qiladigan hadislardan biri nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki mana bu hadis imom abu davud o'zini sunanlarida keltiradi nabiy sallallohualayhivalam aytadilarki kim g'azot qilmasa yoki g'azotchini jihozlamasa ya'ni bu nima bo'lyapti ya'ni infoq qilishlikka ishora bo'lyapti ya'ni jihozlashlik g'azotchini jihozlashlik qurol aslahalar bilan ulovlar bilan jihozlashlikni o'z ichiga oladi kim jihot qilmasa g'azot qilmasa va g'azot qilguvchini jihozlamaydigan bo'lsa va g'azot qilguvchini ahli oilasini yaxshilik bilan o'z qaramog'iga olmaydigan bo'lsa ya'ni ahli oilasiga yordam qilmasa qiyomat oldida olloh uni bir azob bilan ushlaydi deyaptilar nabiy u hiya'ni jihodni tark qilishlik va jihod ibodatiga intifoqni tark qilishlik mana bu narsa azobga sabab bo'lishligiga nabiy sallallohu alayhi vasallam ishora qilyapti <coughs> va oyati karima ham shunga ishora qilyapti o'zinglarni halokatga -ke tashlamanglar ya'ni jihodga infoq qilishni tark qilishlik bilan o'zinglarni halokatga tashlamanglar deyapti alloh va taolo endi birodarlar oyatni nozil bo'lishlik sabablariga qisqacha to'xtalib o'tsak ibn abu xotim mana bu oyatni nozil bo'lishlik sababini rivoyat qilib keltiradilarki solihin umuhanini mavlosi bo'lgan abu solihdan eshitdim deydi annahu samia ibn u abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuni shunday deyayotganlarini eshitdi deydiollohning yo'liga infoq qilinglar va o'zingizlarni halokatga otimanglar degan alloh taolaning ushbu oyati borasida shunday deyayotganligini eshitdim deydi qala fi sabilillahi illam tajid illa allohning yo'liga infoq qilgin agar topa topolmasang garchi bir kamon bo'lsa ham alloh taoloni yo'liga infoq qilgin bir kamon yoki kamonni o'qi bo'lsa ham alloh taoloni yo'liga infoq qilgin deb tafsir qildilar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu huzayfa roziyallohu anhudan mana bu oyatni tafsiri haqida keladiki huzayfa roziyallohu anhu aytadilarki ya'ni fi fi nafaqati sabilillah alloh taoloni ushbu oyati o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan oyat alloh taoloni yo'lidagi nafaqani tark qilishlik bilan o'zinglarni halokatga tashlamanglar deb tafsir qilganlar umum mufassillar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu tafsir qilganlaridek tafsir qilganlar ya'ni oyatdan tushunilgan ma'no allohning yo'liga infoq qilinglardan birod jihod va halokatga o'zinglarni tashlamanglardan borod infoq qilishni tark qilishlik bilan o'zinglarni halokatga tashlamanglar deb tafsir qilganlar jumladan abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu ikrima roziyallohu anhu hasan basiy rohim mujohid rohimahulloh ato rohimaulloh va said ibn jubayr va abu solih va lohhak va suddiy rohimaulloh muqotil rohimaulloh va qotoda ya'ni mana bu ulamolar sahoba va tobiin bo'lgan mufassir ulamolar hisoblanadi mana bu ulamolarni barchasi allohning yo'lida murod jihod va ana shu jihodga olloh subhana taolo infoq qilishlikka buyuryapti mana bu infoqdan murod alloh taoloni yo'liga infoq qilishlik deb turib tafsir qilganlar ba'zi kishilar aytadiki mana bu oyatda murod allohni yo'liga infoq qilinglar o'zinglarni halokatga tashlamanglar degandan murod ya'ni kishi o'zini o'zi uzu o'ldirmasligi o'zini o'limiga sabab bo'lmasligi deb tafsir qilgan ayrim ulamolar ham bo'lgan va lekin oyat mana bu ma'noni o'z ichiga olayotgan bo'lsa ham zohiri ya'ni o'zini kishi o'ldirishligi o'zini halokatga tashlashlik degan bu ma'noni o'z ichiga zohiran olayotgan bo'lsa ham biroq oyatni nozil bo'lishlik sababi bu, bu haqida kelmagan deydi ulamolar chunki ibn abi ishoq balo ibn azub roziyallohu anhudan rivoyat qiladiki bir kishi balo roziyallohu anhudan so'raydi men mushriklarga bir o'zim hamla qilsamu mushriklar meni o'ldirsa akuntual men o'zimni halokatga tashlagan bo'lamanmi deb so'raydi

alloh taoloni yo'lida urishing deyapti alloh taolo ya'ni mana bu tushunchani ana u tobiindan sodir bo'lgan mana bu tushunchani noto'g'ri ekanligini balo ibn nozib roziyallohu anhu tushuntirib beryaptilar sen bir o'zing dushmanga hamla qilib hujum qilishliging bu halokatga tashlashlik emas chunki alloh subhanava taolo payg'ambariga bir o'zingiz bo'lsa ham jang qiling deb turib aytyapti bu yerdagi halokatga tashlamanglardan murod jihodni tark qilishlik va jihodga infoq qilishlikni tark qilishlik bilan o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan ma'noda deb ana shu tobeinni tushunchasini to'g'irlayapti demak oyatdan olinadigan eng katta ibratlardan va foydalardan biri shuki alloh taoloni yo'liga infoq qilishlikni ahamiyati alloh subhanahu va taolo o'zini kitobida ollohni yo'liga infoq qilishlik moli bilan ehson qilishlikni jon bilan alloh taoloni yo'lida kurashishlikdan alloh taolo muqaddam qilgan yani mol jihodini jon jihodidan muqaddam qilgan faqatgina birgina oyatdagina alloh subhanahu va taolo jon bilan jihod qilishlikni mol bilan jihod qilishdan muqaddam qiladi alloh subhanahu va taolo tavba surasida aytadiki minal mu'minina anfusahum va lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah albatta alloh mu'minlardan ularga jannat berishlik evaziga jonlarini va mollarini sotib oldi deydi alloh taolo yo'lida mo'minlar jang qiladilar deydi ya'ni birgina mana shu oyat kalimada جان بلن جهاد قلشلی مال بلن جهاد قلشلی دن مقدم که براق باشقا آیت لرده ایسا مال بلن جهاد قلشلی جان بلن جهاد قلشلی دن برنجی کلا مثلا الله سبحانه وتعالی تکریم ده ایتا ده که آمنوا هل ادل لکم على تجارت تنجیكم من عذاب الیم ای ایمان کل ترگل لر سلرگه علم لی عذابتا نجات بیردگان تجارتن دلالت خلیمه تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم allohga va rasuliga iymon keltirasizlar va allohni yo'lida molinglar va joninglar bilan jihod qilasizlar inkuntum agar bilsanglar mana shu narsa sizlar uchun yaxshiroqdir deydi alloh taolo demak mol bilan jihod qilishlik bu jihodda juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan narsa nimaga bu bir qancha jihatlari bilan chunki mol jihodini islom ummatidagi ko'pchilik odamlar qila oladi hatto ayollar ham qila oladi qariyalar ham mol jihodini qilishi mumkin masalan joni bilan jihod qilishlikda ojiz bo'lib qolgan qariyalar moli bilan jihod qilishli mumkin ayollar ham moli bilan jihod qilishligi mumkin ya'ni mol jihodi islom ummatini ko'pchiligini o'z ichiga oladi lekin jon jihodi esa bu ma'lum bir toifa odamlargina jihod qilishlikka qurbi yetadigan jismonan tayyor bo'lgan odamlargina qila oladi bu birinchi sababi shu bo'layotgan bo'lsa ya'ni muqaddam qilishligi muqaddam keltirishligini kalışliliği, yana ikkinchi sababi esa chunki mol jihodi bo'lmaydigan bo'lsa jon bilan jihod qilishlik ham imkonsiz bo'lib qoladi yoki agar bir jihodni bir bir arava yoki bir moshina deydigan bo'lsak shu jihodni harakatlanib yurishligidagi bir baloni yoki bir, bir motori bu mol bilan jihod qilishlik kofirlar musulmonlarga qarshi urushda milliard milliard bo'lgan pullarni sarflaydi nimaga chunki pulni mablag'ni jangdagi ahamiyati juda katta endi musulmonlar esa buni muqobilda esa mutavoziy bo'lgan ma'lum bir miqdor mablag'nigina jang uchun sarflay oladi qurbi yetgan holatda va shu bilan nima qiladi imkon qadar jihodini davom ettiradi nabiy sollallohu alayhi vasallam alloh taoloni yo'liga infoq qilishlikni fazilatini bayon qilib aytadilarki alloh taolo bitta o'q ok bilan uchta odamni jannatga kirgizadi dedilar birinchisi ana shu o'qni yasayotgan odam agar ana shu o'qni yasashlikda alloh taoloni yuzini xohlab turib yasaydigan bo'lsa ikkinchisi uni otuvchisi uchinchisi esa ya'ni uni olib berguvchisi ya'ni xoh jangda olib berayotgan bo'lsin yoki jangdan tashqarida bo'lgan holatda ana shu o'qni ana shu yoki bir qurolni olib berishlikka sabab bo'lgan bir odam bo'ladigan bo'lsin alloh va taolo ana shu o'q bilan uchta odamni alloh subhanava taolo jannatga yani işte ta kirgizadi yani, endi bir odam agar bir mujohidga bitta qurol olishligiga sabab bo'ladigan bo'lsa ya'ni bitta mujohidni jihozlaydigan bo'lsa ana yani shu mujohidga beriladigan ajr bilan teng ajrni oladi agar bitta mujohidni jihozlab qo'yadigan bo'lsa endi agar ikkita mujohidni jihozlaydigan bo'lsa yani, ikkita mujohidni ajrini oladi agar uchta mujohidni jihozlaydigan bo'lsa uchta mujohidni ajrini oladi agar yuzta mujohidni jihozlaydigan bo'lsa o'qdori yoki masalan jihozlar bilan kiyimlar bilan askariy kiyimlar bilan jihozlaydigan bo'lsa ana shu mujohid jihod qilar ekan yuzta mujohid jihod qilar ekan ana shu yuzta mujohidni jihodini ajrini oladi mana bu narsa juda ham katta bir fazilat ya'ni juda ham katta bir targ'ib hamki alloh taoloni yo'liga infoq qilishlikka nabiy sollallohualayhivsallam hadislarida kim alloh taoloni yo'lidagi bir g'azotchini ya'ni bir mujohidni jihozlaydigan bo'lsa u g'azot kim bir mujohidni oilasiga yaxshilik bilan qamrog'iga olib yaxshilik bilan qaraydigan bo'lsa u ham g'azot qilibdi dedilar mana bu hadis imom buxoriy va imom muslim o'zini joniy soada keltirgan hadislardan hisoblanadi alloh subhanahu va taolo oyatni davomida "Va ahsinu yuhibbul muhsinin", ihson qilinglar yaxshilik qilinglar ya'ni alloh taoloning yo'liga infoq qilishlik kabi yaxshiliklarni qilinglar albatta alloh taolo yaxshi amal qilguchilarni ihson qilguvchilarni alloh taolo sevadi deydi ya'ni alloh taolo sevadigan bo'lsa alloh taolo o'zini yo'liga infoq qiladigan yaxshi ko'radigan bo'lsa albatta alloh taolo ana anavu odamni qiyin holatda tashlab qo'ymaydi alloh subhanahu va taolo doimo uni muvaffaq qilib qo'yadi ana shu bergan molini alloh subhanahu va taolo ko'paytirib o'ziga qaytarib beradi ya'ni alloh subhanahu va taoloni muhabbatiga sazovor bo'lgan odam esa hech qachon bilsinki yordamsiz holatda tashlanib qolmaydi alloh subhanahu va taolo mana bu oyat kalimada shunga ishora qilyapti ya'ni kim alloh taoloni yo'liga ehson qiladigan bo'lsa yaxshilik qiladigan bo'lsa albatta alloh uni yaxshi ko'radi yaxshi ko'rgandan keyin esa albatta alloh taolo uni hech qachon yordamsiz tashlab qo'ymaydi oyatdan olinadigan qisqacha foydalar va ahkomlar birodarlar shular alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini yo'lida sobit qadam qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo o'zini yo'lida jihod qiladigan va o'zini yo'liga infoq qiladiganlardan qilgan bo'lsin jazakumullohu robbil alamin